Assalomu alaykum, qadrli Buxoro China Motors YouTube kanali kuzatuvchilari. Hozir sizlarga ortimda turgan JAC X800 бортовой modelini обзор ini qilib beraman. Hozir bu mashinamizda qanaqa qulayliklar bor, necha tonna yuk ko'taradi, bort размер lari necha, video davomida shu ma'lumotlarini bilib olasiz va motori nechalik, ot kuchi nechta, hamma ma'lumotini sizlarga aytib o'taman. Hozir keling, oldi balonidan boshlaymiz. Oldi baloni 15 размер da amortizator bo'ladi, oldida ressori bo'lmaydi. Juda ham katta va yumshoq bo'ladi. Shuni hisobiga juda ham ko'p odam tanlayapti. Mashinamizni motori ikkilik атмосферный bo'lib, 147 ta ot kuchi bor. Ya'ni ikkilik атмосферный metan ham, propan ham, umuman muammosi tushadi. Benzin ham tanlamaydi. 92 ham, 95 ham quyib ketaverasiz. Agarda shu mashinalar sizlarga kerak bo'lsa, videoni boshida aytib o'taman. Pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib bemalol xarid qilib olsanglar bo'ladi. Narxini aytamiz. Bu mashinamizni videoni boshidan narxini aytib ketganimiz menimcha ma'qul, ko'p odamlar so'kmasin. Mashinamiz bortli varianti bo'ladi. To'liq tan narxi 248 million 640 ming so'm. Bu mashinamizni 50 foizini to'lab, qolganini 13 oyga bo'lib рассрочка sifatida xarid qilib olsangiz bo'ladi. Mashinamiz sizni nomingizga chiqadi, xudo xohlasa, faqat notarius orqali taqiq qo'yiladi. 13 oyga bo'lib to'laverasiz. 50 foizi 124 million 320 ming so'm bo'ladi. Qolgani 9 million 563 mingdan 13 oyga chiqadi. Ya'ni 124 million 320 mingni to'laysiz va qolgani 9 million 563 ming so'mdan 13 oyga hech qanaqa foiz va penyalarsiz mashinani o'zini tan narxini to'lab berasiz. Endi mashinamizni bort размер lariga kelamiz. Videoda ko'rib turib so'kmasligingiz uchun hamma narxini aytib o'tdim. Mashinamizni uzunligi 310 santimetrga 175 bo'ladi. Mashinamizga kitobida 2 tonna 80 kilogramm yozilgan, lekin bemalol 2 tonnadan 3 tonnagacha bo'lgan yuklarni ortib, o'zingizni ishingizda foydalansangiz bo'ladi. Xudo xohlasa, mashinamizni joni qattiq, juda ham uzoq vaqtga ishlab beradi. И mashinamizga 3 yil garantiya beramiz. 3 yil garantiya yokida 100 ming kilometrga garantiya beramiz. Bizni lokatsiyamiz Buxoro shaharni o'zida, bu tomondan Navoiydan Buxoro shahariga kirib kelaverishda, u tomonda bo'lsa Buxoro shahardan Navoiyga chiqib ketaverishda bizni lokatsiyamiz joylashgan bo'ladi. Endi mashinamizni xarakteristikasini aytmagan joylarini sizlarga aytib o'taman. Mashinamizda orqa balonlar 13 размер da bo'ladi, qo'sh balon hisoblanadi. Orqa tomoni ressor hisoblanadi. Bir tomonda 6 ta, ikkinchi tomonda 6 ta, общий 12 ta ressor bo'ladi. Shuni hisobiga 3 tonnami, 3,5 tonnami sizni yukingizni o'zini manziliga xavfsiz va qulay ravishda yetkazib beradi. Agarda bu mashinalar sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib bemalol o'zinglarni qiziqtirgan savollar, test drive'mi, Buxoro shahri kelib bemalol mashinani China Motors Buxorodan xarid qilib olsanglar bo'ladi. Xullas akalar, buni запаска larini ko'rishinglar mumkin. Ikki dona qo'yilgan, ya'ni oldi balonga bitta, oldi balon 15 размер da bo'lgani uchun, orqa balonga bitta 13 размер da bo'lgani uchun. Запаска lar ham qalin qalin bo'ladi, докатка emas. Bemalol uzoq yo'llarga ham chiqsanglar, xavotirlanmasdan ketsanglar bo'ladi. Chunki sababi balon yorilib qolishi mumkin, har xil ko'ngilsizliklardan saqlanadi. Endi bu mashinamiz sizlarga ichki salonini, ichki interyerini ko'rsatib o'tamiz. Mashinamiz ichki salonida bizni nimalar kutib oladi? Keling, rulidan boshlaymiz. Ruli gidravlika hisoblanadi. Xudo xohlasa, mazza qilib, juda ham yumshoqqina, mana ko'rishingiz mumkin yumshoqligini, mazza qilib haydaysiz. Hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Juda ham kichkina kichkina detallarga ham e'tibor qilishgan, ya'ni ko'z oynagingizni qo'yib qo'ysangiz bo'ladi, uzoq yo'lga ketgan payt quyosh tushmasligi uchun bu yoqda, bu yoqda yokida bu yoqda yotib pastlarga tushib ketib, hech qanaqa xavotir uyg'otmaydi. Mashinamizda konditsioner bor, Arktikani sovuqligi bo'ladi. Sovqotib qolasiz, chunki mana yoqib ham ko'rsataman, ovozini eshitishingiz mumkin. Mana konditsionerimiz ishlashni boshladi. Уже qo'shganimdan sovutyapti, bo'lmasa quyoshda qancha vaqt turgan. Mashinamizda konditsionerlar bor. Korobkalari 5 talik uzatma bo'ladi. Обычный o'zimizni JMni mashinalariga o'xshaydi korobkalari. И keyin bu mashinamizda oldida 3 kishi o'tirishga ruxsati bor. Ya'ni haydovchi bilan birga yonida ikkita passajir bilan ketsa bo'ladi. Yukingiz juda ham og'ir bo'lib ketgan payti bitta odam yuk tushirishga qiynalsa, uchinchi odamni ham, ya'ni o'zingiz bilan birga uchinchi odamni ham olsangiz bo'ladi. Mana uchinchi odamni joyi xuddi shunaqa bo'ladi. Agar sizda uchinchi odam bo'lmaydigan bo'lsa, buni bitta tushirib olasizda, o'zingizga bar sifatida foydalansangiz bo'ladi. Dokumentlaringizni solib qo'yishga yokida bu yerda suvlaringiz ketadi. Xudo xohlasa, mazza qilib. Moshinadan foydalanasiz, baraka topasiz. Bu mashinamiz Samarqandda, ya'ni UzAvtotrailerda ishlab chiqarilyapti. Samarqandda joylashgan deb aytyapsiz. Yo'q. Bu mashinamiz, kesib tashlaysiz o'sha joyini. Bu mashinamiz Samarqandda UzAvtotrailerda ishlab yig'iladi, ishlab chiqarilmaydi, yig'iladi. Bu mashinamizga 3 yil garantiya berishini aytib o'tdim yokida 100 ming kilometrga. Agarda shu mashinalar sizlarga kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga telefon qilib, bemalol har qanday savolga javob olsanglar bo'ladi. 13 oyga рассрочка Buxoroda ham bor. Kelasizlar, mashinani xarid qilib ketasizlar. Hammaga rahmat. Sizlar bilan China Motors Buxoro YouTube kanali bo'ldi.